Kamina mohir bo'ladilar. Mohir bularning ichida qaysi biri deb so'rayotgan bo'lsangiz, javobni eshiting. Eng kelishgani. Ko'rinib turibdi-ku. Mana bu kelayotgan meni dadam, bosh shifokor. O'ta jiddiy odam. O'z kasbiga mas'uliyatli odamlardan biri desak hech ham adashmagan bo'lamiz. Xullas, men bundan 21 yil avval shahar tug'ruqxonalaridan birida 17:00 da tug'ilganman. 17:15 da esa oila a'zolarim meni kim bo'lishimni aniqlab bo'lishgan. Ha, yaxshi, zo'r, rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. O'g'lim albatta shifokor bo'ladi. Dadamning fikri. Jiyan tog'asiga o'xshagan shifokor bo'ladi. Tog'amning fikri. Ammamning fikrini eshiting. Meni jiyanim shifokor bo'ladi. Shuchaqchaq odamda bu. Meni jiyanim menga o'xshagan shifokor bo'ladi. Bu xolamning fikri. Bosh shifokorimizning o'g'li albatta shifokor bo'ladi. Bularni tanimadim. O'sha daqiqadan boshlab meni taqdirim belgilandi. Men esa kompyuterga qiziqardim. Shifokor bo'lish menga umuman qiziq emas edi. Odam anatomiyasi. Tibbiyotni o'rganishda. Asosiy o'rin egallagan. Asosiy o'rinni egallagan. Jumladan odamning ichki organizmlari. Tushunarli, tushunarli. Ana endi 245-betni och. Topdim. Topdingmi? Nima deb yozilgan? Nafas olish yo'llari. Ana, yasha. Mana shu nafas olish yo'llarini shunaqangi o'qishing kerak. O'qishing kerak. O'qishing kerak. O'rganishing kerak. Tushundingmi? Ertaga men sendan so'rayman. O'qishda davom et. Xo'p, dedi. Lekin oilamni xohishiga qarshi chiqa olmay, tibbiyot oliygohiga kirish uchun tayyorgarlik ko'rardim. Tayyorgarlik qalay, bolam? O'qiyapman, dada. Tayyorgarlik zo'r. O'qi. O'qi, bolam. O'qi. Men shu yili oliygohga kirib, oilam orzusini ushaltirishim mumkin edi. Toki mana bu voqea bo'lmaganida. Mohir? Mohir? Mohir boy! Kim o? Haligi, biz, Mohir uydami? Ha, senlami? Yo'q! Menimcha, haliganimiz kerak, kiruvchi. Qani yuruvchi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi, amaki? Ha. Haligam, oqibatni uzmadilaringmi? Ay yo'q, endi unaqa desam, aka, voy, u bilan chin do'st bo'lsak, yaqindan anchadan beri bir ana qilib. Menga qara. Bu qarzingni qachon berasan? Bu qarz. Qarz? Unga 70 ming keyin 7 yil bo'ganiga esingizdan chiqib ketib qoldi deb o'ylab. Ey, bermaysanmi? Olgandan keyin o'z vaqtida berish kerak edi. Ey, tushuning? Ha, o'zlari chi o'zlari? A? Menmi? Ha, sen? Qancha edi? Ha, 40 mingmi? 40 ming ekan-ku. Qayerdaqa 40 ming? 400 ming.
Turizmi beraman, beraman. O'qishga kirib, stipendiyamdan birinchi stipendiyamni sizga olib kelib beraman. Shunaqami? Mohir uydami? Mohir, ha? Lekin u ba'zi birovlarga o'xshab, bekorchi emas. Dars qilyapti. Imtihonga tayyorgarlik ko'ryapti. Ertaga imtihon. Ana bizga o'sha omad xoniga omad tilash uchun barvoga borib omad tilagani ballar bilan omad tilagani kelib. Ha, ballari bilan, baholari bilan. Omad shunaqami? Chiqamiz, omad tilaymiz, ketamiz. Mayli, mayli. Rahmat. Chiqinglar. Kirni esda qo'yganini qarab buni. Etchem. Omad tilagani kelgan. Rasa kulgili. Algebra kitobdan biologiyani o'qib o'tiribdi. Nima qilsa? Cho'milyapman. Ko'rmayapsanmi, ovqat tayyorlayapman. Imtihonga tayyorgarlik qilyapman. Chaqib tuvardilar. Xullas, ham imtihonga tayyorlansa bo'larganda. Zerikib ketdi, nima qiling? Voy, zerikma, zerikma. Hozir zerikishga umuman vaqti yo'q. Ey, yelkangga ikkita haligi baxt qushi shunday qo'nib turgan bo'lsa, qaniydi meni ham ertaga imtihonim bo'lsa, qaniydi ertaga imtihonga kirsam, qaniydi dadam orzu qilgandek o'qishga kirib ketsam. Oy! Zerikishga umuman haqqing yo'q. Qiziqmaganingdan keyin qiyin bo'larkan-da. Tur, bo'ldi, tur, ketdik. Qaqa? Tur, bo'ldi, tur, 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 tur. Bo'ldi, tur. Qaqa? Anu, anaqaga u. Balg'o'g'i. Saza. Sazanga o'xshaydi-da o'zi ham. Eslaring joyidami? Tur, bo'ldi, yig'ishtir, tur, ket. Men bormayman. Ko'rmayapsanlarmi? Iya. Tur, ket tu. Yo'q, ega bo'lsa ruxsat bermanglar. Dadingdan biz qo'rqamiz, lekin haligi ilojsiz ishni o'zi yo'q. Ozgina xohish bo'lsa bo'ldi. Rostdan, ozgina xohish bo'lsa bo'ldi. Dadamni xohishlarini oldida salani xohishlaring. Birting, birting. Tushundilaringmi? Ey, kelishganmiz, ey, doim o'yinni buzasan. Ha, imtihon bo'lsa men nima qilay? Mazza qilib kelamiz. Dengiz, ha? Balıqlar. Mazza qilasan. Keyin. Olov. Niye dam olasan? Qanaqa dengiz? Ko'lmaydigan. Ey, mayli endi. Xullas, menga qara. Mazza qilib dam olib kelasan, ertaga imtihoning zo'r topshirasan. Ha? Borasan, bormaysan? Yo'q, bormayman. Voy. Bormaysanmi? Yo'q. Oxirgi marta 3 kecha sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 ketdi. Xo'sh. Qayerga ketyapmiz? Biz imtihonga. Ha? Imtihonga. Imtihonga. Ha. Imtihonga. Hamma narsamiz tayyor mana imtihonga. Mana endi botan beri aytyotmiz. Qarmoq tayyor, ruchka, daftar, kitob, cheli, baliq, uchirg'ich tayyor hammasi. Bu o'tiribdi. Imtihonga bormasdan. Labay. Uchirg'ich. Shu yoshga chiqib uchirg'ichli baliqni eshitmagan ekanman. Haligi. Zamon rivojlanib ketganiga imtihonga ketdik demoqchi edik. Hozir imtihon. Ertaga-ku. Buni qara-ya. Qarang. Mayli, bo'pti, biz ketdik. Biz ketdik.
omad tilaymiz. Mayli, yaxshi qol. Yaxshi topshirsin. Ertaga kirib ketadi bu. Omad. Qalama kiyimlarni olib. Sizlarni o'zim kuzatib qo'yaman. Aha. O'tiraver. Chiqqaniyor. Ertalabdan beri kutib o'tirmiz. Ko'chani boshda kutamiz dedik. Yo'q mana hozir. Obbo. Qani. A chiqmasa etib qo'ymaydimi? To'mpa to'ri. Qayolada yuribdi bu? Qayolada yuribdi? A tezroq kelsa bo'ladi-yu. Dadasiga ham qayronman. O'qi, o'qi, o'qi. A ertaga imtihoni bo'lsa nima qildi? A boradi shu imtihoniga. O'qiyurib, o'qiyurib joniga tegmadimi deyman-da. Odam podammas ekansan. To'pi to'ri. Odam podammas ekanlik. Odam bo'lganida allaqachon kelgan bo'lardi. Voy, men sen gapiryapman boydan beri. To'ri. Voy, jinni, shunaqa ham qo'pol bo'lasanmi? Qo'pol ham gapmi? Ahmoq odam ekan. Agar nima deysan menga? Men senga gapiryotman boydan beri. A menga nima qilasan? Ani unga gapir. U ku kechga qotgan. A men shu yerda turmaku sen bilan. Asabimga tegma. Gapimni eshit. Qo'y. Undamas. Urayaptimi? Urmoqchimisan? Qo'y, urma o'rta. Urma uni. Ke, men massaj qilib qo'yaman. Ey, qoch, yo'qol. Tegmagan qo'limga bo'ldi. Bor, narroq tur. Bor, yo'qol, kelmas, kelmas. Bo'ldi, ketamiz. Bo'ldi, ketamiz. O'zingni bos. Bor, qo'yibdi, jahl qilma. Ey, kelmas, ey, kelma. Biz ketdik. Shuncha yallamiz, boshqa qilamiz, kelsa kelsin. Ey! To'xtalaring. Ana, ana, keldi. Ana keldi. Ey, shubri qo'choring. Qayerda yuribsan? Uyga kelyapman. Ey, dadam, dadam. Bilasanmi seni qanchadan beri kutayotganimizni? Ey, asabiylashma. Nima bo'ldi unga? Bo'ldi, o'rta. Hech narsa bo'lgani yo'q. Bo'ldimi? Tayyormisan? Ha? Men ketdim uyga. Nimaga? O, qayoqqa? Qarmoqlaring yo'q-ku. Qo'lni tutmaymiz-ku. Ey, qana qarmoq? Qarmoq bor, qarmoq. Qanaqa edi? Yo'ldan olamiz-da, bo'ldi. Ha, yo'ldan olamizmi? Yo'ldan olamiz. Momo xal. Ketdik, bo'ldi. Yo'ldan olamiz. O'tarsan-a. Xo'sh qalay? Zo'r. Ha, mana yetib keldik. Senlarga aytgan joyim mana shu yer. Yoqdimi? Zo'ra. Ha, chiroyli, chiroyli. Ha? Yaxshi. Dahshat. Bunaqa joylarda ochig'ini aytsam, chimir rasa ko'p bo'ladi. Hamma yog'imizni chaqib, chaqib, chaqib tashlamasa bo'ldi. Obbo. Yana boshladingmi? Ey, unaqa ham emas. Bu olib kelgan joyingda baliq bormi, yo'qmi? Ana, ana nima? Ana tutishyapti-ku baliq. Ko'rdingmi? Mana. Ana. Ey. Ha, bo'pti. Nima qilamiz? Boshladingmi? Ey, unimini qo'ylaring. Ey, boshladikmi? Shuni aytdim-ku. Maza qilamizmi? Mana, ketdik. Ketdim. Bu yoqqa yuramiz. Bugun bir esdan chiqmaydigan baliq bo'lar ekan-da. Voy. Hozir shunaqa baliq tutaman. Kattaligi bor-u, mana shu kemada keladi. Men tutmoqchi bo'lgan baliqni bolasini tutar ekansan-ding. Ey, kulurmalaring. Hali baliq bormi, yo'qmi bu yoqda? Xursand bo'lishlaringni qaralaring. Ey, bor bo'lsa bor, yo'q bo'lsa mana shu kemadek bo'ladi. Bo'pti, bo'lmasam qaner balxo'rlik qilaylik. Thank you.
Uzr. Ko'zim ketib qoldi. Oyog'im sindirar. Etdim men sizlarga. Yo'q bu yoqda baliq. Baqirma hozir baliqlarimni cho'chitib yuborasan. Ozgina sabr qilib turgi. Tushadi o'sha baliq. Mana buni qara. G'ing etgani yo'q. G'ing etgani yo'q. Qimir etgani yo'q. Ertalabgacha o'tirsak ham baliq chiqmaydi bu yoqda. Olib kelgan joyingni qara. Xullas, qisqasi men ketdim. Qornim ochdi. Men boshqa chidolmayman. Ishqilib, uydan qochib chiqqanimga yarasha bitta bo'lsa ham baliq tutsak yaxshi bo'lardi. Xullas, men ketdim. Yegan u bir narsa olib kelaman. Ey, men seni. Hey. Ey, baqirma. Chiqmaydi balig'ing. Chiqqan shu paytga qachon chiqardi? Qornim ochib ketdi. Acha bo'pti. Balig'ing qursin zallani. Sen xavotir olma. A bilasan-ku Temurni. Sabri yo'q. Hozir baliq tushadi. U birda kelganimizda ham tushgan. O'zing qanaqa qilib chiqding? Dadamga bildirmasdan derazadan osh tushdim. Qo'yil. Qo'yil. Yaxshi. Voy, voy, balıq, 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 balıq. Utan. Voy, akbola tutdum şəkilli. Vay. Vay. Yəni. Qorəgini yeyib getdi-ku. O şu balıqlar bar-ku. Hə. Faqat chuvalchini yeyib ketish bilan shug'ullanyapti-de. Ana, ko'rdingmi? Chuvalchini balıqlayapti. Demak, balıqlar bor. Ma, senga yangi qora. Yo'q, men boshqa chuvalchini ushlamayman. Men chuvalchini o'zing qilib ber. Men ushlolmayman. Sen chuvalchinichi nomiga ilib qo'yapsan-da. Uni haligi mana bunday qilib bog'lab tashla. O'zing qilib ber, o'zing qilib ber. Ey, menga qara. Sen bilmas ekansan, chuvalchini olasan, qo'lingga qo'yasan. Qarmoqqa ilintirishdan oldin bitta urasan. Voy bechara chuvalchini. Urasan. Ana undan keyin bu karaq bo'ladi. Gandirilib qoladi. Ana undan keyin uchiga ilasan. Mana bunday qilib. Uy, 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 ala, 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 ilindi, bo'ldi. Voy, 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 ilindi, yarim ilindi, yarim ilindi. Mana, ana endi sekin tasha. Bir, ikki, uch. Kichkini bo'lsa ham ilib qo'ydim. Zo'r narsa topdim. Keldi. Hayron bo'lasan. Va nihoyat topdim. Ey, zo'r narsa topdim, Mohir. Ey, Nosir. Zo'r narsa topdim, ishonlaring. Zo'r narsa. Nima topding? Nima topding? Nima qilish kerak u narsani? Qap-qap-qap-qap, abdimtar. Topchi nima topdim? Lavash. Ay, yo'q. Ha? Bir sig. Qiyma, bir sig jaz topgansan. Yo'q. Sala topamadilar. Baliq topgansan, baliq. Baliq. Hamburger emas. Ana etgan sixin emas. Baliqing emas. Ay, nima unda? Qaralaring nima topdim? Tadan! Qo'ziqorinmi? Qo'ziqorin? Qo'ziqorin topdim. Hozir bilasanlar, bundan nima qilamiz? Sanlar baliqlaring bir tin. Bundan salat qilib beraman, men maza qilasanlar. Salat? Ha, nima? Esing joydami seni? Men qara. Nima esing joydami? Buni ta'siri bilasanmi qanaqaligini? Asorati qanaqa bo'lishini bilasanmi? Esing joydami? Ha, nima qiladi bu voy? Bu uch bosqich orqali tanani boshqaradi. Shunaqa xususiyatga ega. Qanaqa xususiyat? Xo'p, hidini qarab bir. Birinchisi. Vasvasaga soladi. Mana qanaqa bo'lib qolasan. Ikkinchisi. Adrenalin oshib ketadi. Zo'r, bu o'zi kuchli narsa-da bu. Uchinchisi? Xotiradan ayrilasan. Vatanga ayrilasan. Keyin qaytib keladi. To'rtinchisi? Qushingdan ketib qolasan. Uchta emasmidi asorati? To'rtinchisini qayerdan olding? To'rtinchisini o'qigan kitoblarimdan kelib chiqib ketdim. Hey, bo'ldi. Bo'lmagan gap bularni hammasi. Menga qaralaring. Bo'lganmi, bo'lmaganmi, yeysanmi, yemaysanmi o'zing bilasanlar. Baliqlarni cho'chitib yuborasanlar. Qani baqir chaqir qovurmalaring? Bizachi hozir. Tejgina o'tirib, ha? Balig'imizni tutamiz-da. Keyin qovurib,
maza qilib yeymiz-a? Tusin baliq tutamiz. Yeymiz. Ke, tutaylik. O'zlaring, o'zlaring mana shu gaplaringga ishonyapsizlarmi? Ha? Yo'q, baliq tutmoqchimisizlar? Tutsalaring, tuturlaring. Men hozir. Baqirma. Men hozir. Sekinroq. Men hozir buni qaynataman-da. Qaynatib zahar. Obbo, sekin. Zahar pahorini yo'qotib. Baliqni qo'rqitasan. Ko'ramiz qani kim qanaqa yerkin. Sekinroq gapirgin. O'shanda zahriga ham qaramasdan. Iloji bo'lsa umuman gapirma. Yevorasanlar keyin. Bari. Bo'pti, tashlab yuboraman mana shu qo'zqorlarni. Ey, otib yuboraman kerak bo'lsa. Bo'lmasa. Qo'zqorimi bu? Kelgan narsasini qara. Ey, ertaga imtihonim bor, esdan chiqmasin. Oo. Imtihoningmi? Ulg'iramiz. Mazza qilib baliqxo'rlik qilib, baliq yegandan keyin bilasanmi, haligi miyani kletkalar ochilib, yaxshi ishlashni boshlaydi. Shuning uchun ham keldim-da. Ha. Ana o'shandan keyin bemalol imtihoningni topshirib chiqasan, o'rta. Bo'pti. Nima bo'lsa bo'ladi. Tusha qolsa-chi, endi bu ham. Kemiyman, kemiyman deysanlar. Noliganing noligan. Qaragi chiroyliligini. Shundoq zo'r joylarga olib keldim senlarni. Quyosh botishini qara. Ey, meni qornim ochdi. Ha. Anaqa. Sen zavod ishlarding-ku? Ha. O'shani qotgan nonlardan olib kel, yeymiz. Dubay suxariklarimi? Ha. Ha, uni yeb qo'ydim-da men. Shunga. Mashinada yeb keldim-ku. Ey. Anuche, anu Johor bordi-yu, o'shani olib kel, o'shani. Suxarik yonida turgan. Ha? Ha. Uni ham yedim. Yeb qo'ydim. Ay, menga qara, anu hali uydan piyozni olib keluvdi-ku. O, o'sha piyozli nomidi? Ha. Mazali ekan lekin. Voy, uzr. Anaqa qornim ochgandi, uni ham yeb qo'ydim-da, qolmadi. Mana buni qara. Ey, anta baliqlarga ham chuvalchini olib kelganmiz, o'shani ham yegin. Ketamiz keyin. Ochapadmiz a. Bo'pti, menga qaralaring. Qorinlaring ochdimi? Ha. Zo'r narsa tayyorlaganman. Ey, sen siqilma. Ertagacha mana ko'rasan. Imtihonga kirsang bor-ku. Kontrakt u yoqda tursin, grantga kirib ketasan. Chunki senda aql bor. O'qigansan. Siqilma, o'rta. Hammasi yaxshi bo'ladi. Shu imtihonga umuman kirgim kelmayapti. Nega? Shifokor bo'lgim kelmayapti. Dadam, shifokor bo'lishimni xohlaydilar. Xolam, tog'am, pochcham, barcha oila a'zolarim meni shifokor bo'lishimni xohlashadi. Men shifokor bo'lishni xohlamayman. Dadam xohlaydilar, tushunyapsanmi? Umuman olganda, men dadamga aytgim keladi. Dada, men shifokor bo'lishni xohlamayman. Men kompyuter texnologiyasiga qiziqaman. Robotlar yaratishga, programmalar tuzishga. Shu kompyuter joni dilim. Degim keladi. Lekin bunga kuch topa olmayman. Bir tomondan dadam xafa bo'lishlarini o'ylab qolaman. Ey, xullas, ikki o't orasida qolganman. Siz qilma, o'rta. Hali imtihonga ham kirasan. Balig'i ham tutamiz, o'rta. Qanaqa balig'i to'g'risida gapiryapsan? Hozir ikkalang o'tirib olib meni g'ibatim qilyapsanlarmi? Voy.
ikkala bitta bo'lib ustimdan kulib o'tiribsizlar-da. Ha, men ham bu anta salat qotganda bor-ku, baliqlar bilan shunaqa kuldim ustilaringda. Nima tayyorlab kelding? Qani, nima olib kelding? Bo'pti, qara. Men senlarni o'ylamasam kim o'ylaydi? Olma mendan. Nima bu? Oh, yegin sen, yeb ko'r bitta maza qilasan. Ma. Ol, ol. Qani? Aha, ol. Yeb ko'rlaring chiqani? Nima bu? Nima bu? Achchuqmi? Ey, nima bu? Achchuqmi? Qanaqa achchuq? Shakarob bu. E. Ani farqi bor. Shoshma, shoshma, to'xta. Mamma, qo'zg'orimmi? Mamma? Mamma? Qo'zg'orimmi? Men senga aytdim-ku, bu zaharlangan qo'zqorni yeb bo'lmaydi deb. Sen hozir qo'zqorni soldingmi? Topga qo'zqorningni salatga soldingmi? Ha, o'sha qo'zqorni soldim. Hammasi tushunarli. Men ketdim. To'xta. Gaplashib olaylik. Bilmayman bu narsani. Menga qara. Senga etildi. Nimaga solasa qo'zqorni? Menga qaralaring. Namuncha oqman qo'rasanlar. U qo'zqorni hech narsa qolmadi. Zahar paqara ham qolmadi. Qo'zqorni qaynatib, zahar paqar qolgan yo'q. Sen yegan, u tutmoqchi bo'lgan balig'ingdan ko'ra yaxshiroq. Ye oldinsan? Qani, o'zing yeb ko'rchi. Ha, o'zingdan bo'lsa-chi qani? Ishonmayapsizlar? Boshlab ber. Ishonmayapsizlar hozir? Yo'q, ishonmayapmiz. Yo'q, qarab turlaring. Ha, ana. Bir. 2. Buni yaxshi. 3. 3. Nimaga? Tuz ham yaxshi. 4. 4 yarim. 5. 6. 6 yarim. 7. Tasha, chiqar tasha. 8. Tuplab tasha. Nima qilib bo'lasiz? Qaraga. 10. Tez yordam telefon qilish kerak. O'ziga kel. Mana. O'ziga kel. O'ziga kel. O'ziga kel. O'ziga kel deyman. Alo. Tez yordammi? Ani mana bitta siz zaharlanib. Voy, jinni. Qazilashman. Uzr. Hazil qilsa. Ahmoq. Uzr. Ahollarini ko'rsalar. Nima bo'ldi? Sen hali hazillashdingmi? O'tagan yordingku. Mana buni o'zi sanash boshladi, jinni. Sen nimaga sanading o'zi? Men ham endi bilishim kerak-ku qancha vaqtda ta'sir qilishini bu narsani. Mana hech narsa qilmaydi, tuppa tuzuman-ku. Jinni zaharli deysa. Oye, bir chiroyli salat bo'lgan. Oye. O. Qorday ochu. Menga hech narsa qilgan yo'q-ku. Ye, ha. Mana qara, men boshladim. Am. 1. Hoy. Qale. 2. Zo'r. Yaxshimi? 3. Zo'r. Zo'r. Sochim tushib qoptimi? Sen nima bo'ldi? Yur. Och bo'lsa. Hech narsa bo'lmaydi. Ha, qale. Tami. Zo'r. Billisi. O'zichi. Men bunga 5 ketaman-da. Bu yoqdan bor qiladi. Gap yo'sega. Gap yo'q. Senchi? Qo'li. Oshxonada ishlasang bo'lar ekan. Qaralar, senlarni men o'ylamasam kim o'ylaydi, to'g'rimi? Salat. Olov. Dengizni qirg'og'ida mazza qilib. Bitta ham baliq yo'q. Yelaring. Baliqlar. Yoqat demash baliqlaringni. Tutamiz. Bar baliq tutamiz. Qarab tur. Bu yaxshi salat. Yomon emas. Qoldim. Narada ovqat pishyapti hali. Ovqat yeymiz hali. Yo'q-a? Juda zo'r chiqqan hali. Choy ol. Maza. Maza. Temur. Ha. Tayyorlagan salatingchi? Ha. Bilasanmi? Juda mazali ekan. Mazasi og'zimda qolib ketdi. Yaxshi chiqdi. Ha, zo'r chiqdi. Zo'r chiqdi. Rahmat. Zo'r chiqdi. Bo'l, rahmat. Menga qara. Shu tayyorlagan salatingni septersi Ya. Nima deyapman? Nima edi? Qanaqa stepler? Ha, retsept. Men septeri. Masalligi. Ha, masalligi. Ha, o'sha masalligini haligi Telegramdanmi, bir Instagramdanmi menga yozib, menga qara. Ayoningdaman-ku, etib qo'yqa. Qanaqa tayyorlagansan? Uyga borib, bir uydagilarga salat qilib bering. Ha? Boshdan gapir. Yoqta senga. Yoqta menga. Yoqta. Juddiyam. Bo'pti. Zot.
Xullas, xullas. Bir kuni yoshligimda ha bobom bo'lardi. Boboy, ha o'rmonga borganmiz. O'rmonni aylantirib yurgan edi. Ha qornim ochib qoldi. Keyin bobomga qarab, "Bobojon, bobojon, qoynim ochib ketdi" deganman. Rini aytishni bilmasdim-da. Nima ketgan? Qarasa o'rmon to'la qo'ziqorin. Voy, qo'ziqorin. Hammasidan terdik. Bobom to'g'rab-to'g'rab salat qilib berdi, mazza qilib yedik. Keyin bobom rahmatli bo'lib ketdilar. Yo'q, ichiga nima ketdi? Shundan gapir. Ha, nima? Qo'ziqorinlar o'rmondan ko'katlar terdik, keyin ikkita limon. İkita limon. Limon. Nesta limon? İkita limon. Ha. Limonni suvini siqib turib, mazza qilib yesa, voy voy voy. Voy voy voy. Voy. Faqat ikkita limon qo'shsang bo'ldi. Ye. Ey Temur, nasir? Ha. Ha. Quloq. Ha? Nima? Nima dosa? Nima? Ha? Qo'lim. Nima? Nima dosa? Ey, to'g'ri gapir. Ey, odamga o'lsa gapir. Quloq qilmasdan. Ey, gapiraveradi. Ey, tildan qoldingmi? To'g'ri gapir. Ey, gapiraveradi bo'ldi. Qo'lim. Nima? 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 Qil qil qil. Qil qo'lim, qil qil qil. Oddiy qo'l. Hay. Voy. Nima bo'lyapti sizlarga? Vov! Quloqingni qara. Otiyog'ingni. Nima aytayapsan? Qana, yo'q, qo'lu. Jim. Jim. Istiyapsanmi? Nimani? Istiyapsanmi? Nimani? Ha? Bu diskoteka. Men bildim diskoteka bu. Diskoteka emas. O'yna shot. Tuvalchi. Tuvalchi nafas olyapti. Tuvalchi? Ha. Jini boqdi. Jini boqdi. Savol. Davolash kerak. Chamallaga, chamallaga sekinli. Sallacha, salaman bilan una qazlashma, una qazlash ol salaman bilan. Qazlashmalaring men bilan. Quloqing, quloq qara uyib qolgan. Qo'ning qara, qo'ning qara qo'ling. Qana, qana. Bu qarsak. Nima deyapti? Qazlashmalaring men bilan. Una qazlashmalaring. Nima qilishma? Bu zil qara, buni o'zing qara. Ey, oqqaliga professor yasavotsan. Qanaqa professor? Ey, professor sasa. Qanaqa professor? Ey. Kim g'azlashyapti? O'zingniki yo'g'in kimingni qara. Mamni quloqini qara. A senlar g'azlashyapsanlar yo'q. Men qatta g'azlashaman senlar bilan. Jim, jim, jim. Sal o'ylab gapirlaring. Istiyapsanmi? Mana o'zi. Quloqqa. Quloqqa? 2 kilometrdan suv kelyapti. 2 kilometr? Ha, 2 kilometrdan. Voy, uyatsiz quloqqa. Nima qildi? Endi nima qilayotgan etmayman. Xo'pmi? Etmayman. Tushundingmi? Etmayman. Voy, uyatsiz quloqqa. Xabarlar istiyapti. Xabarlar. Qabasi istilyapti. To'xtalaring. Sen to'xtalaring. Kimdir meni yordamga chaqiryapti. E? Yada? Kimdir meni yordamga chaqiryapti? Kim? Kim o'zi? Bo'pti. Bo'p. Ne ketdim? Hazir. Hech qo'rqma. Qayerga ketyapti men bu? Ne yurmayman-mi? Tura nindan. Ketdik. Bo'pti. Bo'pti. Qara ketdi. Nima bo'ladi? Eshitasanmi? Nimani eshitasan, eshitmayman men. Eshitasan, eshitmayman. Men hammasi eshitmayman. Hammasi. Hammasi eshitmayman, eshitasan? Yo, eshitmayman men. Nima bo'ldi? Voy, g'alati bo'lib ketyapman. G'alati bo'lib ketyapman. Voy, voy. Es. Baliqlar. Baliqlar chaqiryapti meni. Baliqlar. Men hozir kelaman. Hozir. Voy, voy. Hozir kelaman. Qayerga ketding hozir? Qayerga ketding hozir tushunmadim. Ahmoqlar. Nima bo'lgan sizlarga? Tupi tuz o'tiribdilar. Endi hozir mana bu yerda hamma mazza qilib o'ynab. Ha? Nima qildim menga? Ish narsa qilgan yo'q. Tuz o'tirman. Meni ko'rib qolib qo'rqasizlar. Ha, mayli. O'tlab keling. Так, do'stim. Hammasi tushunarli. Analiz natijalariga qaraganda sizda o'tkir pnevmoniya, o'pka shamalat qo'yasiz. Ha, ko'p zaxta olib ketgansiz. Yelvizingizda qolgansiz menimcha. Xo'p, bunday qilasiz. Issiq xonam qabul qilib, o'ranib yotish kerak bo'ladi. Ha. Tushunarlimi? Ey, siz qochib turing, sizga aytayapman bahaybat. Peshanaga tog' tushdi-yu, vitamin yetishmaydimi deyman. Tushunmadim.
Nima bo'lgan bo'ligi? Bittasi baliq ovozini eshitaman dedi. Hamma baliqlar. Ikkinchisi baliqlar davolaymiş. G'alati. Tinchlik bo'lsa ish qil. Odamlar ham g'alati bo'lib ketgan. Davolaymiş. O'zlaring keldilaringmi? O'zlaring kelib qopsanlar, o'zing kelib qopsan-u. Oxalating qani? O'zing quloqing qani? Meni quloqim nima qildi? Yaxshi bo'lgan narsa. Quloqim joydami? Joyda-ku. Yaxshi. Bo'pti. O'zlaring kelgan bo'lsalaring. Qo'l o'zing kelib qopdi. Qo'l o'zimda edi-yu. Bilasanlarmi? Mendachi? Voy. Haligi ajib, ajib narsa. Boshlangandek tuyulyapti. Menda ham nimagadir shunaqa bo'lib ketibdi. Butun boshli, butun boshli filni shunday ko'targim kelyapti. Kuchim oshib toshib ketyapti. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Yugurgim kelyapti. Meni ham yugurgim kelyapti. Shu ketda. Toshkentgacha. Kimirish boshqa. O'ynamaymizmi? 70 km. 70 mi? 70 km men uchun. Qarochi. Bo'ldi, ketdik. Xullas. Men seni mamin seni. Sen 1-2 ga seni seni seni. Turib olamiz. 3 deganingda 2. Ko'rdingmi? 3. Voy bu. Bo'ldi. Qara turlari. Bemalol boraman sallaman yoningga. Vo! Jup. Maza. Toshkentga kelib oldik. O'zing ham bor, raketadek keldik o'zing ham bor, raketadek. Men bilmay qoldim, men bilmay qoldim. Lekin bola, bola, nimadir yetishmayapti. Kim? Nimadir yetishmayapti. Hey, hey. Jup. Nima qilamiz? Hoz-hoz miyam sirib sen ishlayapti. Qilamiz. Maza qilamiz. Maza qilamiz. Bo'ltam, maza qilamiz. Maza qilamiz. Qana. Tayyormisan? Voy. Yo'q, qara. Ha.
میگه خرالامی بله امتحان بله بله امتحان حالا گیم خون وای بله امتحانه بله امتحانه یه عادت که چی امتحانی مارکوسین خاطر ما لری خاطر ما خاطر جای ده اخگر من مس میاد میام ده تر تعلنت باشتر تعلنت تا شنکم ترکی سشم تم خاطر اینکه شلو با میگه خرال میگه خرال امتحان امتحان میگه خرال امتحان سه خاطر جرایلی کیم لری کیم امتحان گه باد دست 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 یه چیز تشه سنگ آمد دلیم از آمد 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 رحمت بالا اشالمه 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 بمته بمته این تو خون این تو خون بمته کتی بس مخلم بس مخلم بس انده برمادم لیکن شجاعت اش بار مفتر بس دوست بزمه ها دوست بزه ها دوست بز دیمک بس بگم باره بیمتحان گه اونو قولم قوتلم ترشو بس کرکس برامز برامز نمیسی که گپردی؟ خلا قوت نترامز ببتا خلاص کتک کتک ببتا دوخت نمیسیت خیست طرف دید بیو طرف اوپ اینه کلیف اونم اینه کلیف اونم سوال خواست همه سمیه ده اوپ بنا آلو بیز السلام عليكم Assalamu alaikum. Yaxshi misiz? سلام علیکم یخش مسیز؟ السلام علیکم چیزو مسیز؟ یخش رحمت وزر خجالتلی ایش بار بیان کرش قیر دیده کرش؟ نمکه ایده؟ سلاخ مار آمدی من چک بیت مخشی دیم غلطه بولرگم اوزن اوز ترشم می سو دیدم دی سو دی کپلی
ne, mana, mana, kısa, şu yerde bop kaldım değil mi? Kulu gülü, galat insanı gel, su topar. Uzur eke. Balonu kıdı mı, uçan kıdı mı? Bayla. Bopte. Kon. Uzur. Salamat bo'ling. Biz ota qilgan bo'lsam uzr. Mayli, uzr ming bor. Tanishganimdan xursandman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumsiz, salom. Haliga siz. Va alaykum assalom. Mayli. Kiramanmi? Kiramanmi? Yes! Kiramanman! Yeah! Men o'qishga kiramanman! Men o'qishga kira olmadim! Yes! O'qishga kiramanman! Oliygohga kira olmadim! Yes! Dada, oliygohga kiraolmadim, imtihondan yiqildim dada. Qanaqasiga? Qatdan bilaman, bilmadim. Yil kiraolmagan bo'lsang, yana yil albatta kirasan. Demak, tayyorgarlikni ikki hissa oshirishimiz kerak. Qani? Xonangga kirchi. Thank you.